Ishonish qiyin, ammo sayyoramizdagi eng katta jonzot ko'k kit odatda o'zining o'limi yaqinlashayotganini sezadi. Shunda u yuzlab kilometr uzoqqa suzib boradi va hayotidagi eng kuchli so'nggi sho'ng'ishini amalga oshiradi. Bu jarayon kit qulashi deb ataladi. Dastlab kitning jasadi akulalar va ilon baliqlar uchun oziq bo'ladi. Ular undan bir necha kun davomida to'yib ovqatlanishadi. Keyinchalik mayda chuvalchanglar ishga kirishib, qolgan go'shtini yeb bitiradi. Shundan so'ng zombi chuvalchanglar kislota ajratib, kitning suyaklarini yemiradi va yog' hamda oqsillarini bo'shatadi. Bu moddalar chuvalchanglar yonida yashovchi simbiotik bakteriyalar uchun oziq bo'ladi. Suyaklar butunlay erib ketgach, ular suv osti o'simliklariga ozuqa bo'ladi. Bu jarayon qariyb 100 yil davom etadi. Demak, kit o'lgandan keyin ham okeandagi hayotni davom ettiradi va o'n minglab organizmlarni oziq bilan ta'minlaydi. Shu sababli kit o'lganda u minglab boshqa mavjudotlarga hayot baxsh etadi deyshadi. Bu esa Allohning ajoyib hikmatidan dalolat bo'lib, unda hamma narsa o'z o'rniga ega. Bu manzara odamni beixtiyor hayratga soladi. Like bosing va o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Har kuni aqlan o'sish uchun kanalimizga obuna bo'ling.